yosh qizlarni fohishalik uchun sotayotgan guruhlar fosh etildi. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti tomonidan ayollarni xorijiy valyutada baholab intim xizmatlar ko'rsatish uchun sharoit yaratib bergan hamda yosh qizlarni chet mamlakatlarga olib borib, tazyiq va zo'ravonlik ostida majburan shahvoniy ekspluatatsiya qilib kelgan guruhlar faoliyatiga chek qo'yildi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida joylashgan dachaga fohishalik uchun 5 nafar qizni olib borayotgan shaxslar ushlandi. Shuningdek, Farg'ona xalqaro aeroportidan Rossiyaning Kazan shahriga fohishalik uchun qizlarni yuborayotganlar qo'lga olindi. Bundan tashqari, Toshkent xalqaro aeroportida 2 nafar qizni Dubayga yuborayotgan guruh tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Hozirda ushbu guruhlar tomonidan shahvoniy ekspluatatsiya qilish maqsadida olib ketilgan boshqa qizlarning shaxsini aniqlash bo'yicha chora-tadbirlar olib borilmoqda. Butun tana bo'ylab ming dardga davo Xitoy tabobati Kinoki samarali yopishtirgich. Представляем вашему вниманию пластыри Kinoki. Очищают организм от токсинов, улучшают кровообращение, ускоряют обмен веществ и повышают иммунитет через активные акупунктурные точки, расположенные на ступнях ног. Эффективность пластырей Kinoki доказана многочисленными клиническими исследованиями. Заказывайте детоксикационные пластыри Kinoki прямо сейчас. Не дожидайтесь того момента, когда ваш организм сломается под ударами современной экологии. Начните помогать ему уже сегодня.